barcha dokumentingizga pul yordamini beradi va oylikdan qaytarib qoladi. Biletni olasiz, rasmini tashlaysiz, sizlarni soat nechida uchib borishlaringizni u yerda sizlarni kutib oladi. Faqat sizdan bitta like, kommentariyaga chiroyli o'z fikringizni yozib qoldiring. Like bosmayotgan vatandoshlarimiz, sizlar aytmaysizlar, bu ish mening qo'limdan kelmaydi, bu meni ishim emas deb beahamiyat bo'lmaysizlar. Like'ni sizlar ham bossizlar, sizlarga ham inshaalloh shunaqa foydali videoni inshaalloh faqat bizning kanalda chiqib boradi. Toqa faqat Sklad, Yandex, Azon, Valbers emas akalar. Bizda inshaalloh usta akalarimiz bo'lsa, pryamoy xo'jayin bilan domda отделка ishlari hammasini inshaalloh biz mana shu kanalda joylab boramiz. Assalomu alaykum aziz qadrdonlar, aziz vatandoshlar, aziz musofir yurtda yurgan vatandoshlarimiz. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Bugun yana bitta katta yangilik bilan chiqyapman. Vatandoshlarimiz uchun, ko'p vatandoshlarimiz svarchikka ish chiqar degan vatandoshlarimiz uchun svarchikka ish chiqaryapmiz. Akalar, prosta ish emas. Поддержканы unutmaysizlar, bitta like, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. İşimiz Sankt-Peterburg, Leningradskiy oblast, Tosnoda bo'ladi akalar, opalar. Bu yerga ikkita svarchik va ikkita raznorobochий kerak bo'ladi. Raznorobochий degan vatandoshlarimizni ham hozir hammasini tushuntirib o'taman. Svarchiklarimiz pol avtomat va dugovaya svarka bo'ladi. Metal konstruksiya varid qilasizlar akalar, faqat metal konstruksiya. Ikkita normalniy svarchik kerak. Svarchikda oyligi soatiga 700 rubl va plus yotoq joyi tekin va трудовой договор бесплатно akalar, opalar. Kimdir O'zbekistondan, Tojikistondan, Qirg'izistondan normalniy svarchiklar bo'lsa, kelaman desa, bemalol pastdagi nomerga telefon qilasizlar, sizlarni o'zlari kutib oladi va borib ishga joylashtiradi. Barcha dokumentingizga pul yordamini beradi va oylikdan qaytarib qoladi. Ikkita svarchikda aytib o'tdim akalar, pol avtomat va dugovaya. Metal konstruksiya varid qilasizlar. Ikkita raznorobochий esa akalar, bolgarkani ushlab bilish kerak. Shoflarni tachit qilish kerak. Agar svarchik akalarimiz bo'lsa, biladi. Agar kimdir svarkaga o'zini qarindoshi yo do'sti bo'lsa, bemalol birgasiga olib kelsa bo'ladi. Pastdagi nomerlarda WhatsApp bor. Pryamoy xo'jayinning nomerini qo'yganman. Aloqaga chiqasizlar akalar, biletni olasiz, rasmini tashlaysiz, sizlarni soat nechida uchib borishlaringizni u yerda sizlarni kutib oladi. Ish mana shuncha bo'ladi akalar, opalar, поддержка shuncha bo'ladi. Faqat sizdan bitta like, kommentariyaga chiroyli o'z fikringizni yozib qoldiring. Like bosmayotgan vatandoshlarimiz, sizlar aytmaysizlar, bu ish mening qo'limdan kelmaydi, bu meni ishim emas deb beahamiyat bo'lmaysizlar. Like'ni sizlar ham bossizlar, sizlarga ham inshaalloh shunaqa foydali videoni inshaalloh faqat bizning kanalda chiqib boradi. Toqa faqat Sklad, Yandex, Azon, Valbers emas akalar. Bizda inshaalloh usta akalarimiz bo'lsa, pryamoy xo'jayin bilan domda отделка ishlari hammasini inshaalloh biz mana shu kanalda joylab boramiz. Bu yerda faqat sizlardan bitta поддержка, like urasiz, kommentga o'z fikringizni so'kasizmi yo nima desangiz yozib qoldirasiz. Mana shuncha поддержка bo'ladi sizlarda. Akalar, opalar, aytib o'tdim, 18 yoshdan to 50 yoshgacha bemalol borib ishlang aka. Kuch-quvvat bo'lsa bemalol borib ishlang. Oyligi xohlasangiz haftalik, xohlasangiz kunlik akalar, bemalol kelishasizlar. Xo'jayin ham juda zo'r, Maksim deb yozib qo'yganman. Telefon qilingizlar, bog'lanib borishlaringiz mumkin. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Yana kelgusi videorolikda ko'rishguncha deymiz. Fikringizni yozing, inshaalloh keyingi ishimiz qanaqa bo'lsin vatandoshlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Yana kelgusi videorolikda ko'rishguncha deymiz. Xayrlashmaymiz.